Nima-chi? Yaxshi, xudo xohlasa. 150 ming bering aka, gap yo'q aka. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimi? Salozashim chachvaq. Tuzilsaki salozashim bo'lyapmi ishlar aka? Ishlar yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Ishonasiz, qayerda edi? Siz bilan qayerda gaplashuvdi? Vatanda oldi avtosaz servisi. Ana shuni Og'a qayerda ishlagansiz? 4 ko'chada ishlaganman. Eshik shumka qilamiz. Ana shuni joyi bu. Joy bo'shab qoldi. Mana shu aka, shunday olib kelib olsak bemalol aytasiz. Ha, o'zi rosa probka payt. O'chib qoluvdi mashinam. Ha, Elektrikchini chaqirib nima qiluvdim? Zaryadka qilayotgandim. Ha. 5 minut zaryadka olasan deydi, bo'pti deb tushdim, mashina qulflanib qoldi. Ha. Açıl. Yetib. Tog'a, mana ancha muncha mana shunaqa holat bo'lib qolsa, anaqa mashinalar bekilib qolsa mabodo. Bo'ldi. Xizmat o'zi. Aloqadamiz, xudo xohlasa. 200 ming so'm qoladi. Nima-chi? Yaxshi, xudo xohlasa. 150 ming bering aka, gap yo'q aka. Aka, rozi bo'lasiz? Ishlarga rivoj aka. Rahmat. Ha, rozi bo'ling.